Efirda yana Crossword Plus. Birinchi savol bo'yiga. Tezkorlik va bilimdonlik bilan. Ot chopar. 10 ball. Ixtiyoriy bitta avtochalik ikkita variant bo'lib qoladi. Kuzatish nuqtasi orqali o'tkazilgan vertikal tekislik bilan meridian tekisligi orasidagi burchak nima deb ataladi? Javoblardan crossword paydo bo'ladi. To'g'risi menga kashtacha degan variant kelibdi-yu, lekin kataklar soni ortib qoladi. Javob yo'q. 12-dekabr soat 21:00 da birgalikda tomosha qilamiz. Javob to'g'ri va siz muddatidan oldin g'olibga aylandingiz.